Andijon viloyatida beg'araz donorlik aksiyasi o'tkazildi. Adolat markaziy kengashi tashabbusi bilan O'zbekiston iste'molchilar huquqlarini himoya qilish jamiyatlari federatsiyasi hamkorligidagi Bor mehrimiz senga bolajon shiori ostidagi ibratli tashabbus Andijonda ham o'tkazildi. Tibbiy ijtimoiy ko'makka muhtoj bolalarni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, beg'araz yordam muhitini kuchaytirish va fuqarolarni ko'ngilli ravishda qon topshirishga chaqirish orqali bemor bolalar hayotini saqlab qolish maqsadiga qaratilgan aksiya andijonliklarni ham faollikka boshladi. Beg'araz qon topshirish biron bir inson hayotini saqlab qolish savob ishlarning oliy ifodasidir. Shu sabab adolatchilar ertalabdan Andijon shahridagi viloyat qon quyish stansiyasiga keldi. Oqqon kasalligiga chalingan bemor bolalarni sog'lomlashtirishda qonning o'rni katta ekanligi sabab ular uchun hayot manbai berildi. Shuningdek, aksiya doirasida joylarda sog'lom farzand, sog'lom kelajak mavzusidagi davra suhbatlari ham o'tkazildi.